Bugun hammangizni uyingizda topiladigan mahsulotlardan mazali salat tuzishni ko'rsatib o'taman. Bizlarga kerak bo'lgan mahsulotlar: 3 dona kartoshka, 3 dona gashir. Oilangiz bilan sonini qarab o'zingiz chiqaraverasiz. Men shu 2 tarelkalik katib tutaverdim. Lavlagi kerak bo'ladi. Lavlagini ko'proq solsangiz mazali bo'ladi. Men qozonda para qo'yib 1,5 soat davomida parda pishirib olamiz. Suvda qaynatsangiz ham bo'ladi, lekin suvda qaynagan bilan parda pishganini farqi bo'ladi. Baribir parda pishganda mazali bo'ladi. Suvda pishganda suvi chiqib ketadi salatdan. Yaxshi bo'lmaydi-da. Hammasini terkadan o'tiramiz. Terkadan o'tirib bo'lgandan keyin hamma oq lavlagini suvini siqib tashlash kerak. Bo'lmasa salatingizga baribir suvi chiqib ketadi, ranglari o'tib ketadi bir-biriga. Keyin menda shuning qolib boradi. Tortni qolipadi. Sizlar xohlasangizlar qolipsiz atishlaringiz ham mumkin, lekin qolipda akkuratniy, xo'shroq bo'lib, tap-tekis bo'lib chiqadi. Birinchi kartoshkani izidan mayonez surtamiz. Kartoshkani ham hamma mahsulotlarni qalin-qalin etib qo'yish kerak. Shunda baland bo'lib chiqadi salatingiz. Bir qat bir qat etib qo'ysangiz past bo'ladi. Menimcha hammasini baland podyomniy salat yoqsa kerak hammamizga. Keyingi qatorimizga sabzini teramiz, ya'ni gashir. Gashir desam ko'p odam kulishi mumkin ustimdan, lekin baribir gashirmi gashir men uchun. Keyin gashirni terib bo'lgandan keyin ustuna mayonez surtib, mayonezdan ko'proq etib solishlaringiz mumkin. Men ozroq etaverdim. Mayonez uncha beklarga yoqmaydi, shuning uchun ozgina surtdim. Ko'p sursangizlar mazali bo'lib chiqadi baribir ham. Lavlagini 2 qator etdim. Bir qator etsam podyomi pastroq bo'lajak bo'ldi. Shuning uchun 2 qator etdim. Ham eng ustuna lavlagini qo'ysangizlar xushroq bo'lib chiqadi. Bezaganlaringiz ko'rinib turadi. Lavlagini qo'ysangizlar ustuna lavlagini ustuna mayonez surtgandan keyin garoh bilan bezasangizlar dim xushroq bo'lib chiqadi. Men uyimda garoh bo'lmagani uchun o'zini oddiy etib qo'yaverdim. Bu parda pishgan mahsulotlarni sixakdan chiqargandan keyin ozgina duz sepib aralashtirasizlar. Bo'lmasa dim duzi kamlik bo'lib boshqacha ta'mga turadi. Duz solmasangizlar, shuning uchun ozgina sepishlaringizni tavsiya etaman. Ham mayonez surtgan vaqtimda mayonezni ichine bir zubchik chesnokni sixakdan chiqarib aralashtirib keyin sursangizlar dim mazali bo'ladi. Boshqacha ta'm beradi salatimizga. Lekin men aytib bilmadim, vaqtim bo'lmadi, ulgurmadim. Uni uzatib tayyorlab sizlarga ko'rsatmaga. Shuning uchun to'g'ri paketini o'zimda, upakovkasini o'zimda chiqarib solaverdim mayonezni. Sizlar shunday aytib ko'rishlaringizni tavsiya etaman. Dim mazali ta'm bo'ladi. Baribir boshqacha ikkisini farqi bo'ladi. Yana ko'rishlaringiz mumkin. Men shu 2 tarelkalik etib uzataverdim.